Assalomu alaykum, bog' chorva texnikalarini kuzatib boruvchi obunachilarimiz. Bizda vakuum дробилка lari. Kichkina vakuum дробилка miz 9NF 26S modeli. Motoriga keladigan bo'lsak, motor 4 kilovatli mis motor. Avtomat. Avtomat и mana rozetka bilan jihozlangan. Tokka tiqib qo'yib, avtomatdan o'chirib yoqaverasiz. Bu vakuum дробилка miz. Сетка si 5 xil bo'ladi. Сетка si 5 xil. И buni qozoni mana shuni inida mana shunaqa. Ichida mana maydalab o'tkazilgan narsa qoldirilgan mana. Ana shu maydalikda chiqadi. Bu vakuum дробилка miz soatiga 200 kilo, 250 kilo don mahsulotini maydalab un yarma shakliga keltirib beradi. Ikkinchi modelimiz. 9FS 23 modelimiz motor 4 kilovatli 3 ta remen bilan harakatlanadi. Buni qozoni eniga enliroq bo'ladi. Сетка si 5 xil. Сетка si 5 xil bo'ladi. 4 kilovatli motor. 4 kilovatli motor bo'ladi. Mana shunday sim rozetka. O'zimizda tokdan, aholi tokidan ishlatiladi 220 ga. И bu ham сетка sini irik maydaligiga qarab soatiga 200 kilo, 250 kilo don mahsulotini maydalab chiqarib beradi. Uchinchi variantimiz bor, чугун variant. U ham xuddi shunday kattaligi. Vakuum дробилка larimizni narxlariga keladigan bo'lsak, 2 million 800, 3 million, 3,5 million. Доставка xizmatlari ichida. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqing pastdagi raqamlarga, like, подписка. Bosish sizdan chiqmasin.